Assalomu alaykum aziz gul shaydolari. Mana sizlar bilan o'tgan safar bugenvilya gulini parvarishi va bugenvilya guldan qalamcha usulda ko'paytirish usullarini ko'rib o'tgan edik. Albatta mana qalamchalarimiz ildizlab, barglab, hatto gullashga ham ulgurgan. Mana shunday natijalarga erishdik. Albatta bugun sizlar bilan birgalikda bugenvilya gulini tuvakda parvarishlash va shakl berish usullarini ko'rib o'tamiz. Biz bilamizki, payvand qilingan mevali daraxtlarga noyabr oylarida, ba'zi bir payvand qilingan mevali daraxtlarga fevral oylarida shakl berish ishlarini amalga oshirib o'tamiz. Endi mevali daraxtlarga va albatta gullarga shakl berishdan maqsad nima? Biz bilamizki, mevali daraxtlarga shakl bergandan keyin haligi novdani qirqganimizdan keyin shu qirqgan joyimizdan yana 3ta 4tagacha yangi novdalar chiqaradi. Bu albatta masalan bitta novdada 1 kilo hosil oladigan bo'lsa, mana shu 3ta 4ta novdada 3-4 barobar hosildorlik ko'payadi. Ikkinchidan shakl berishimizdan maqsad novdalar yuqoriga qarab emas, yon tomonga shoxlab haligi hosilni yig'ib olish ham osonlashadi. Endi albatta gullarga shakl berishdan maqsad uzun bo'lib o'sib ketmasligi uchun va albatta chiroyli shaklga kelishi uchun bu shakl berish ishlarini amalga oshiramiz. Gul shaydalaridan juda ko'plab savollar kelib tushyapti. Mana shu bugenvilya gullarimiz uzun bo'lib o'sib ketyapti. Qachon shakl beramiz? Qanday tartibda shakl beramiz? Qanday amallarni bajarsak gullari uzoq to'xtaydi degan savollar bilan ko'plab murojaat qilganlar. Hozir mana shu shakl berish tartibini sizlar bilan birgalikda ko'rib o'tamiz. Mana shu gulimizga e'tibor qarasangizlar, oldimizda mana shu novdani qirqib tashlaganmiz. Mana yon tomonlardan 3ta yangi novda chiqorgan. Albatta bu kuzgacha borib, ancha yiriklashib, baquvat bo'lib, chiroyli formada keladi. Shakl berish jarayonini boshlaymiz. Diqqat bilan kuzatinglar. Mana novdalarni ko'ryapsizlar, uzun bo'lib ketgan. Mana bu novdaga qarasak, bu novda ham yuqoriga qarab uzunlashib ketgan. Novdaga qarab qirqish ishlarini amalga oshiramiz. Mana ko'rib o'tiribsizlar, bir 15-20 santimetr qo'yamizda mana shu yerdan qirqamiz. Albatta bu qirqgan novdamizni tashlamaymiz, chunki qalamcha usulida ko'paytirsak bizga kerak bo'ladi. Xuddi shunday bu novdalarni ham ko'ramiz. Mana kurtaklagan joydan, barg chiqorgan joydan qirqamiz. Mana bu novda ham juda uzun bo'lib ketgan. Albatta buni ham mana shu joydan qirqamiz. Xuddi shunday bu yuqorida ketgan tanani ham mana shu yoqdan agar qirqsak, demak mana bu tana, mana bu berdan yana yangi novdalar chiqarib, rivojlanib ketadi. Xuddi shunday qolgan novdalarni ham qirqamiz. Mana qirqish ishlarini amalga oshiryapmiz. Mana qirqib bo'ldik. Ba'zi bir novdalarimizda qurib qolgan holatlarini ko'ryapmiz. Mana shularni ham olib tashlaymiz. Qirqib Mana bir yerda bitta novdamiz qolgan ekan, buni ham olamiz. Mana sizlar bilan birgalikda mana shu jarayonni ko'rib o'tdik. Shakl berishdan asosiy maqsad, demak, gulimiz chiroyli bir shaklga kelish va chiroyli ko'rinishga ega bo'lish uchun mana shu shakl berish usulini qo'llaymiz. Albatta, bugenvilya gulimizni chiroyli o'sishi uchun tuproq tarkibiga e'tibor berishimiz kerak. Mana hozir biz qo'limizda mana shu tuproq bor, ana ko'ryapsizlar. Bu tuproq tarkibi kokosli torf, vermikulit, perlit va biogumusdan iborat. Albatta bu tuproqda bugenvilya gulimiz ildizi yaxshi rivojlanadi va chiroyli bo'lib o'sishni davom etadi. Albatta yana unga qo'shimcha ravishda mana bizda anorganik o'g'itdan fosfor bor. Mana shuni tuprog'iga aralashtirib beramiz. Buni sal ko'proq solsak ham ziyon yo'q, chunki bu tuproq tarkibini yumshatib turadi va gulimizni rivojlanishi uchun katta ahamiyatga ega. 3ta 20 degan anorganik o'g'itimiz bor. Buni tarkibi 1 kilogrammida 20% azot, 20% fosfor va 20% kaliydan iborat.
Qolgan 400 gramida 6 xil mikroelementdan tashkil topgan. Albatta buni 1,5 litr suvda, 1 osh qoshiqda solamizda eritib gullarimizga beramiz. Eng asosiy vazifasi mana shu chiroyli gullagan gulini uzoq muddat saqlashga xizmat qiladi. Mana aziz gul shaydolari, sizlarga bugun yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Albatta tajribalaringizda qo'llaysizlar degan umiddaman. Hayır, keyingi ko'rsatuvlarga ko'rishguncha sog' bo'linglar.